seni do'zaxga olib kiraman ekan. Chunki bu vibrator va bu bilan siz masturbatsiya qilasiz. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan trenajyorlarni obzor qilamiz. Ya'ni 90-yillar hiti va yangi avlod trenajyorlari. Qani ketdik. Birinchi bo'lib men sizlarga eski, ya'ni 90-yillar trenajyorini ko'rsataman. Bu trenajyor olganingizda sizda ichidan mana bunaqangi 4 tali trenajyor chiqadi. Buning ichida og'ir toshlari bo'ladi. Og'ir toshlar esa varikoza bor, bachadona tushgan ayollik umuman mumkin emas. Shuning uchun ham bu eski avlod trenajyorlar hisoblanadi. U paytda bunchalik texnologiya yaxshi rivojlanmagan paytda, ya'ni foyda deb bilingan, hozir esa buni zararlari juda ham ko'p. Bunda ham ichida toshchalari bor. Bu toshlarni og'irlik qiladi. Ya'ni ayol buni ishlatgan paytida o'zi shuni ham qiladi, bir tali problemasi bor. Bachadona tushyapti-da, unga yana og'irlik berish umuman xayolga ham sig'maydigan narsa. Ya'ni mantiqqa to'g'ri kelmaydigan narsa. Bunisi yana ham og'irroq. Kichik ko'rinishda va ancha og'ir. Buni ishlatganingizdan keyin sizda aniq bachadonangizni operatsiya qildirasiz. Mana bunaqangi chiqadi. Bu vibratsiya. Bu yoqsanizda knopkasida svechasi bor, svet orqali yonadi va bu vibratsiyani ishlatgandan ko'ra ishlatmagan yaxshi. Buni olganingizdan keyin tashlab yuborishingiz kerak. Bilasizlarmi, buni eng yomon bitta fitnasi bor-da. Sizga mana bularni aytadi, toraytiradi, u qiladi, bu qiladi, zo'r bo'lib ketasan deydi-da. Mana buni tiqib yuboradi. Bu nima degani? Bu deganicha seni do'zaxga olib kiraman degani. Chunki bu vibrator va bu bilan siz masturbatsiya qilasiz. Bu turdagi ichida qalin toshchalari borlar masturbator hisoblanadi. Bular kegel trenajyor emas. Teri infeksiyalar buni umrbod yashaydi. Ya'ni qanchadir miqdori yashab tirik qoladi, hattoki qaynatganingiz